Kim gedir barligim o'zi bir dünya. Suratım avaylab yurakka ildi. Kim gedir aksinche keldim malol. Ertadan kechgacha g'aybatim qildi. Yana kim sog'indi har on intizor. Har kecha tushlarin mehmoni o'zim. Alakim haydadi kechdilar shunday. Shunchaki unutdi yoshlatib ko'zim. Har kuni yo'qladi yiroqdan kimdir. Yonimda yashadi kimdir bexabar. Kimgadir yoqmadim, kimgadir yoqdim. Kim shirin bol tutdi, kim tutdi zahar. Kim shodlik ulashdi g'amlar haqqiga. Borimni oldi-ya kamlar haqqiga. Allakim yashadi hayotdan sarxush. Men chekkan azoblar namlar haqqiga. Kim baxtim tiladi tong otmay turib. Ko'nglimni bog'iga gul ekib ketdi. Yo'limga tuzoqlar qo'yib kim birov. Ko'rgan har kunimga pushaymon etdi. Bir kuni dunyodan ketaman kechib. Yog'och ot ustida oq tonim kiyib. Shunda ham kimlardir azasi yolg'on. Kimlardir yig'laydi chin dildan kuyib.